Koronavirus pandemiyasiga oid dunyo bo'yicha so'nggi xabarlar. So'nggi 13-aprel ko'rsatkichi bo'yicha koronavirus pandemiyasi bilan dunyo bo'yicha 1 milliard 861 983 nafar inson zararlangan. Dunyo bo'yicha vafot etganlar soni esa 113 885 nafarga yetdi. 421 898 nafar inson esa sog'ayishga muvaffaq bo'lgan. Bu dunyo bo'yicha ko'rsatkichlar edi. Endi esa har bir davlatlarda ketayotgan vaziyat bilan tanishib o'tamiz. Koronavirus pandemiyasi bo'yicha dunyo reytingining 1-o'rinda AQSh, Amerika Qo'shma Shtatlari turibdi. Bu yerdagi vaziyat esa kasallikni yuqtirish va kasallanish holatlari 557217 nafar. O'lim soni esa 21554 nafar. Sog'ayish holatlari esa 31391 nafarga yetgan. 2-o'rinda esa Ispaniya koronavirus pandemiyasini yuqtirganlar soni 166127 nafar. O'lim soni esa 17113 nafar. Sog'ayganlar esa 62391 nafarga yetgan. Keyingi o'rinda esa Italiya davlati. Yuqtirganlar soni 156363 nafar. O'lim soni esa 19899 nafarga yetgan. Sog'ayganlar esa 34211 nafarni tashkil qilmoqda. Fransiyada esa kasallanganlar soni 132591 nafar. O'lim holati esa 14393 kishiga yetgan. Sog'ayish holatlari esa 27186 nafarga yetdi. Germaniya kasallanganlar soni 127 kishi. O'lim holati esa 2996 nafarga yetgan. Sog'ayish holatlari bo'yicha esa 60300 kishini tashkil qilmoqda. Xitoyda esa 82052 kishi kasallangan. O'lim soni esa 3339 kishi. Tuzalganlar soni esa 77575 kishini tashkil qilmoqda. Buyuk Britaniya kasallanganlar soni 84279 nafar. O'lim holati esa 10612 nafarga yetgan. Sog'ayganlar esa 344 nafarni tashkil qilmoqda. Eron bu mamlakatda esa kasallanganlar soni 71686 nafar. O'lim holati esa 4474 nafarga yetgan. Sog'ayganlar esa 43844 kishini tashkil qilmoqda. Turkiyada esa kasallanganlar soni 56956 kishi. O'lim holati esa 1198 kishi. Sog'ayganlar esa 3446 kishini tashkil qilmoqda. Rossiyada esa 15770 nafar inson zararlangan. O'lim holati esa 130 ta. Sog'ayganlar esa 1291 nafarga yetgan. Ukrainada esa kasallanganlar soni 2777 nafar. O'lim holati esa 83 nafarga yetgan. Sog'ayganlar esa 79 nafarni tashkil qilmoqda. Belarusiya. Bu yerda esa 2578 kishi zararlangan. 26 kishi vafot etgan. 203 nafar inson esa sog'ayishga muvaffaq bo'lgan. Ozarbayjoniston. Bu yerda esa 1098 kishi zararlangan. 11 kishi vafot etgan. 250 kishi esa sog'ayishga muvaffaq bo'lgan. Qozog'iston davlatida 951 kishi kasallangan, 10 kishi vafot etgan, 99 kishi esa sog'ayishga muvaffaq bo'lgan. O'zbekistonda esa bu holat 865 nafar inson kasallangan, 4 nafar inson vafot etdi, 66 nafar inson esa sog'ayishga muvaffaq.